İndi başqa palton do'konlari tarqatib o'tirgan narximizda xalqimizga berib boshladik. Obunachilar, 2 million, 1 million 800 degan gap yo'q. 1 million 690 ming so'mni berasiz. Bir paltonni ichida geliningizni bosayoq kiyintirib ketasiz. Masalan, shu eynima kiyib qo'ygan xo'shro'y paltonim 3,5 milliondan kam yurmaydi. Har xil цвет laridan bor. Shu paltonni ichida hozir kiyib ko'rsatgan narsalarim подарка bo'ladi. Paltonlarimizni ichida shu ko'rib turganingiz итальянский modeldagi Max Mara brendoviy plashlarimiz ham qo'shib beriladi. Buni ham har xil цвет lari bor, obunachilar. Qora deysizmi, пудровый, бежевый, istagan цвет ingizdan qo'shib beramiz. Shu ko'rib turgan kostyumlaringiz xohlasangiz, obunachilar, paltonni ichida qo'shib beriladi. Buni ham har xil цвет laridan bor. Geliningiz xohlaganini qo'shib beramiz. Ko'pchilik gelinlarimiz hozir shunday xo'shro'y jemperlarni yaxshi ko'rib olib turgan ekanlar. Buni ham hamma цвет ini olib qo'yibmiz. Boshqa yerdan borib so'rab o'tirmanglar, paltonni ichida qo'shib beramiz. Xohlasangiz, obunachilar, shunday angolka jemperlarimizni ichida qo'shib beramiz. Обязательно gelin sarposida bo'lishi kerak bo'lgan jemperlarimizdan bular. Yenglari olinadi, jaket etib kiysangiz ham bo'ladi. Jemper berdikmi, yanında обязательно jaketlarni ham qo'shib beramiz, obunachilar. Xohlasangiz, bunday model jaketlarimiz bor, xohlasangiz, angolka jaketlarimiz bor. Istagan birini ichida qo'shib beramiz. Hamma narsa общий 1 million 690 ming so'm bo'ldi. Bunday narxda buncha narsani boshqa yerda qo'shib bermaydi. Agar hisoblab ko'rsangiz ham, obunachilar, 2-3 milliondan kamini tushmaydi sizlarga. Raycenter bozorda mingdan ortiq paltona ega bo'lgan eng katta assortimentni faqatgina Kashmir aksiyadan topasizlar. Istasangiz, magazinimizda 1 milliona, 1 million 300, 1,5 million ham paltonlarimiz bor. Ularning ham ichida подарка lari bo'ladi. Manzilimiz Urganch Raycenter bozori asosiy darvozasidan kelaverasizlar. To'g'ri kelishingiz bo'yicha chap tarafda 3 qatorga girasizlar. Kashmir deb yozilgan 146 magazin bo'ladi. Bu yangilikni, paltolarni arzon скидка yerini kutib o'tirgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Endi boshqa palton do'konlari tarqatib o'tirgan narximizda xalqimizga berib boshladik. Obunachilar, 2 million, 1 million 800 degan gap yo'q. 1 million 690 ming so'mni berasiz. Bir paltonni ichida geliningizni bosayoq kiyintirib ketasiz. Masalan, shu eynima kiyib qo'ygan xo'shro'y paltonim 3,5 milliondan kam yurmaydi. Har xil цвет laridan bor. Shu paltonni ichida hozir kiyib ko'rsatgan narsalarim подарка bo'ladi. Paltonlarimizni ichida shu ko'rib turganingiz итальянский modeldagi Max Mara brendoviy plashlarimiz ham qo'shib beriladi. Buni ham har xil цвет lari bor, obunachilar. Qora deysizmi, пудровый, бежевый, istagan цвет ingizdan qo'shib beramiz. Shu ko'rib turgan kostyumlaringiz xohlasangiz, obunachilar, paltonni ichida qo'shib beriladi. Buni ham har xil цвет laridan bor. Geliningiz xohlaganini qo'shib beramiz. Ko'pchilik gelinlarimiz hozir shunday xo'shro'y jemperlarni yaxshi ko'rib olib turgan ekanlar. Buni ham hamma цвет ini olib qo'yibmiz. Boshqa yerdan borib so'rab o'tirmanglar, paltonni ichida qo'shib beramiz. Xohlasangiz, obunachilar, shunday angolka jemperlarimizni ichida qo'shib beramiz. Обязательно gelin sarposida bo'lishi kerak bo'lgan jemperlarimizdan bular. Yenglari olinadi, jaket etib kiysangiz ham bo'ladi. Jemper berdikmi, yanında обязательно jaketlarni ham qo'shib beramiz, obunachilar. Xohlasangiz, bunday model jaketlarimiz bor, xohlasangiz, angolka jaketlarimiz bor. Istagan birini ichida qo'shib beramiz. Hamma narsa общий 1 million 690 ming so'm bo'ldi. Bunday narxda buncha narsani boshqa yerda qo'shib bermaydi. Agar hisoblab ko'rsangiz ham, obunachilar, 2-3 milliondan kamini tushmaydi sizlarga. Raycenter bozorda mingdan ortiq paltona ega bo'lgan eng katta assortimentni faqatgina Kashmir aksiyadan topasizlar. Istasangiz, magazinimizda 1 milliona, 1 million 300, 1,5 million ham paltonlarimiz bor. Ularning ham ichida подарка lari bo'ladi. Manzilimiz Urganch Raycenter bozori asosiy darvozasidan kelaverasizlar. To'g'ri kelishingiz bo'yicha chap tarafda 3 qatorga girasizlar. Kashmir deb yozilgan 146 magazin bo'ladi. Bu yangilikni, paltolarni arzon скидка yerini kutib o'tirgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying.